urganch davlat universitetida xalqaro nazariy va amaliy matematika markazi va xalqaro matematiklar xorazm ma'mun akademiyasi o'zbekiston milliy universiteti bilan hamkorlikda kompleks analiz geometriya va dinamika mavzusidagi xalqaro maktab o'z ish faoliyatini boshladi shu munosabat bilan oliygohda xalqaro anjuman tashkil etildi tafsilotlar bilan muxbirimiz urganch davlat universitetida joriy yilning 25-oktyabrdan 5 beshinchi qadar kompleks tahlil geometriya va dinamika mavzusida xalqaro maktab tashkil qilingan 30-31-oktyabr kunlari mazkur tadbir doirasida kompleks geometriyadagi tendensiyalar mavzusida ham xalqaro konferensiya o'tkazilmoqda xalqaro anjumanda fransiyada joylashgan simpa xalqaro nazariy va amaliy matematika markazi shuningdek germaniyadagi gə imu xalqaro matematika uyushmasi oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi o'zbekiston fanlar akademiyasining romanovskiy nomidagi matematika instituti o'zbekiston milliy universiteti urganch davlat universiteti hamda xorazm ma'mun akademiyasi hamkorligida tashkil etildi bugungi anjumandan o'tqazilishimizni uh, bir nechta maqsadi bor birinchi maqsadi bu yetuk jahonga ko'zga ko'ringan olimlarimiz o'rtasida fikr almashinuv ularni oxirgi yillarda qilgan ishlarini bir biriga fikr almashinuv orqali bu xorazmda bo'ladimi toshkentda bo'ladimi termizdami o'sha olimlarimiz yig'ilib o'zlarining shu oxirgi yillarda olgan natijalarini bir biri bilan ulashayaptilar. ikkinchi maqsadimiz mana shu bilimlarni iloji boricha yosh olimlarimizga endi o'qib kelayotgan yoshlarga yetkazishdan iborat bu eng muhim maqsadlarimizdan biri o'ylaymanki bugungi konferensiyamiz anjumanimizda yoshlarimiz iloji boricha mana shu yetuk olimlarimizdan qo'rqmasdan bilimlarni olib ularni o'qiyotgan leksiyalaridan zavqlanib ruhlanib yana ilmga chanqoq bo'lib ularga harakat qilishni xohlaymiz faqat shunaqangi yo'l bilangina biz o'zbekistonda qayerda bo'lishidan qat'iy nazar turli jabhalarda vodiydami xorazm vohasidami ilm fanni rivojlantirishga katta hissa qo'shgan bo'lamiz sof va amaliy matematika markazi deb ataladi bularni maqsadi shu har xil davlatlarda ayniqsa rivojlanayotgan davlatlarda yosh olimlar uchun dunyoning yetakchi markazlaridagi professorlarni ma'ruzalarni tashkil qilish ikki hafta davomida bo'ladi mana bir hafta o'tdi bu simpa boshlanganiga o'zbekistonni ko'p universitetlaridan magistrant talabalar aspirantlar kelib qatnashmoqda ma'ruzachilar esa o'zini yurtidan turib yevropani mamlakatlaridan boshqa davlatlardan kelib o'shani o'zidan turib bularga ma'ruza o'qiyapti maqsad yosh olimlarni dunyodagi shu matematika sohasidagi zamonaviy muammolar bilan tanishtirish zamonaviy natijalar bilan tanishish va yoshlarni kelajakda matematikani qaysi sohasi bilan shug'ullanishiga turtki berish e, man o'ylaymanki mana bu e, tadbir natijasida ko'p e, yoshlarimiz matematikaga qiziqqanlar uchun o'zini kelajagini aniqlab olish uchun ancha katta yordam bo'ladi va kelajakda bizdan yaxshi yaxshi yosh matematiklar chiqishiga ishonaman ta'kidlash lozim xalqaro maktab va xalqaro konferensiyani o'tkazilishidan asosiy maqsad respublikamizda matematikaning kompleks analiz dinamika sistemalari va potensiallar nazariyasi sohalarini yanada rivojlantirish yoshlarning matematika faniga bo'lgan qiziqishlarini yanada orttirish yosh olimlar va talabalarga ilmiy tadqiqot bilan shug'ullanishlari uchun o'ziga xos motivatsiya berishga qaratilgan xorazm tuprog'ida yana bir xalqaro ilmiy anjuman bugun endi hamma imkoniyatlar yaratilyapti yoshlar uchun yakın yıllar içi de bu hareketlerimiz anıq samaralar verildi bir şey anlamam. Ve yavaş matematiklerimizde muvaffaqat edeyim ben. Ben hem benim için matematikleri seviyorum ben deyken maruzunu tarlayıp giyem ben. Biz yavaşlarımızda yelkemizde tutup verişken hemşe tayyarımız. Benim için periyatım. men qadimiy xorazmda ekanligimdan xursandman so'nggi yillarda mamlakatlarimiz orasidagi ikki tomonlama hamkorlik munosabatlari juda yuksak darajada davom etmoqda bu ilm fan ayniqsa matematika sohasida ham yaqqol seziladi romanoвсkиy nomidagi matematika institutining viloyatlarda filiallari ochilayotganligi juda quvonarli bu yosh matematiklar yosh olimlarning safi yanada ortishiga olib keladi shunday bo'lishi ham kerak aslida chunki bu yurt butun dunyo buyuk matematik alloma muhammad al xorazminiy yetishtirib bergan men nafaqat o'zbekistonda balki tojikiston va butun osiyoda al xorazmiyning izdoshlari hozir ham topilishiga ishonaman mana shunday xalqaro maktab anjuman va tanlovlarda aniqlab ularning iqtidorlarini yuzaga chiqarish lozim konferensiya ishiga esa omad tilayman darhaqiqat xalqaro konferensiya respublikamizdagi yosh olimlar professorlar dotsent tayanch doktorantlari magistr va talabalarga matematika sohasidagi yangiliklar bilan tanishish bilan birga mamlakatimizda va butun dunyoda ko'zga ko'ringan akademiklar bilan muloqot qilish imkoniyatini berdi bu simpaskul maktabida xalqaro e, e, darajadagi olimlarni ko'zga ko'ringan olimlar bizga hozir leksiyalar o'qishyapti ya'ni bevosita va bevosita onlayn tarzda va offlayn tarzda va qolaversa o'zimizning o'zbekistondagi uz akademiklar professor domlalar ham biz bilan bevosita va be bevosita suhbatlar olib borilyapti leksiyalar o'qishyapti bu maktabni tashkil etilishi bizni kelajakda o'zimiz ustimizda ko'proq ishlashimizga va biz ham shu darajalarga yetishimizga ulkan ko'makdosh bo'ladi deb o'ylaymiz xalqaro maktab va konferensiya mamlakatimizda buyuk ajdodimiz al xorazmiyning izdoshlari sonini yanada ko'paytirishga va ilm fan yutuqlarini salmog'ini oshirishga xizmat qiladi